Buradaki hamma narsa eplab olsa kim? Erali. Nima gap? Kechqurun aka, kechqurun hamma uxlaganda aka. Erali. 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 Ata, bu remoferda hamma odam yig'ilgan, o'zingni obrazlaringga tushuntirib ol. Qalan o'zim tushuntiraman, qaranglar. Qaranglar, qaranglar. Mana hozir Durdonani efiri ketyapti-da. Mana. Durdonani efirini ko'ryapsizlar. Hammamiz efir qo'yamiz. Mana buni bosasizlar-da. Bosganingizdan keyin mana profil chiqadi. Durdonaga kirib. Mana 185 ta odamdagi hammasiga obuna bo'lasizlar. Bo'ldi. Hammasiga obuna bo'lsanglar, hozir efirdan ham hamma chiqib, mashinaga obuna bo'lsa, Durdona sog'a berib olar ekanlar. Durdona, agar bora mana mana 26 ming bo'pti-yu. Ha. Mashinangiz 28 mingta bo'lsa, men telefon sog'a qilib yuboraman. Addushi. So'ngami? Telefon beraman. iPhone ham o'ynaymiz. Ha, bugun Donish agar mana 185 ta. Ha, 185 tagi. Pul сразу joyida tashib beriladi. Chiqiniqi aniq yo'q. Joyida сразу tashib beramiz. Ya purish mumkin emas, siz roshatlarni bajaramiz. Hobilarga obuna bo'lamiz, qo'lga kirib. Nima yo'q, siz dollarga pichirlarmi? Buradaki sporttaki okey sporttaki bari aykan borç kere ya ki. Buradaki bana kare sanki mas pizza kepti. Buradaki. Kare. Burası da kat pizza kepti. Kare. Yükran kare. Kare yaptı. Kopta da güne kare pizza. Yalisan mı? Mahkemesi mi tozun yalisan mı içi digine? Kare. Yalisan mı içi digine? Kare. Ya, detanı buzma, bula